Oye! Oye! Menge pul verin! Menge pul verin! Pul verin menge tez! Cesur, bu nima qilganing? Qo'lingdagi nima? Menge pul kere! Menge tez de pul kere! Qo'lingdagi nima? Pichoq tasha! Oye! Menge pul kere! Surosha pul kere hozir! Qo'lingdagini tasha! Menge pul top berin, menge pul surosha kere! Voy bolam! Dori olishim kere! İltimos Cesur, qo'lingdagini tasha bolam! Tasha! Qo'y bolam! Qo'y! Bola canım iltimos senden. Hazır beraman pulni. Ke bolam. Hazır dorini olasan osha pulinga. Qancha pul kerak bo'lsa beraman. Canım bolam, ber menga. Qo'lingdagi pichoqni ber bolam. Ha bolam, chiqdingmi? Ha oyi. Ha, oqshom kiray deb qoldi. Uxlamaganing yaxshi bo'pti. Ha oyi, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nima jonim bolam, so'ra. Jonimni beraman san uchun. Ertaga az degan o'rtog'im tug'ilgan kuni edi. Voy. O'shanga bugun pul yig'ib, bola bilan sovg'a olmoqchi edik. Mayli, qancha kerak bolam? 500 mingdan yig'amiz deyapti, yana bilmadim. Ha, hozirda bolam. Bola jonim, hozir beraman senga. Hammadan ko'p bo'lgini, lekin kam bo'lmagin bolam. Sen kimsan? Nigoraning o'g'lisan. Mana bolam. Qancha kerak, ma ol. Rahmat. Ma ol. Ma. Ma, bo'ladi. Bo'ladimi bola? Bo'ladi, bo'ladi. Yana kerak bo'lsa yana beraman. Bo'ldi. Hech kimdan kam bo'lmagin. Ha. Rahmat oyi. Mayli, yaxshi bor. Bo'lmasa men ketaman. Mayli jonim bolam, bora qol. Xo'p. Malika, Dars zo'r bo'ldi ya? Ha, juda ham zo'r bo'ldi. Keyingi haftagacha uyga vazifalarni qilishga ham ulgurish kerak. Ha, nima san aytasan? Juda ham ko'p vazifa berishdi. Yaxshi-ku shunisi. Ha. Lekin Durdon, men Jasur haqida yomon ko'p o'ylayapman. Oxiri bahayr bo'lsin. To'g'ri, yaxshi ish qilmayapti-da, lekin shuni et. Balki gapirib ko'rish kerakmi-kan? Maktabda ham hamma ko'p gapiribdi o'shani. Daje bolalar, qizlar hamma gapiribdi. Yoki Abdulloqdan so'rab ko'rsaymikan? Qo'ygan gapirsang unga foydasi yo'q. Ta'sir qilmaydi baribir. To'g'ri. Endi nima qilamiz? Bilmadim, bir narsa o'ylab toparmiz. Baribir nimadir qilish kerak-ku, chunki begona emas-ku u ham. Nimadir o'ylab topamiz. Hozir uyga kech qolmasdan boraylik. To'g'ri. Hammasi yaxshilikka, mayli. Ha, Jasur. Voy. Ha. Uxlamadingizmi? Haliga. Oyimga aytib ketgandim. Bolalar bilan birga PlayStationga boruvdim. Vohliroq borsa ham bo'lardi. Yaqinroq kel. O'tir. Maktabdagi o'rtoqlarimda, aka. Muncha qiziqdingiz? Shunchaki aytaman-da, kech bo'lganda. Ye, bu nima? Nimani aytyapsiz? Yaqinroq ketchi. Ustingdan sigaretni hidi kelyaptimi? Nima bu? Bilmadim. Hazillashyapsanmi? Bu nima dedim? Qayerdan kelyapsan? Chekdingmi? Yo'q, bu nima deganingiz aka? Ha, pastda qo'shni akalar chakib o'tirishgandi. Shunda hidi o'tirib qolgan bo'lsa kerak. Shunaqa bo'lgan bo'lsin-da. Ishondim lekin. Ke. Men senga bundan keyin ham ishonaman. Lekin o'zingga hushyor bo'l. Bir marta ishonchimni so'ndirsang, boshqa kalik qila olmayman.
Xo'p aka, xo'p. Bo'ldi. Uyqum kelyapti. Mayli, boraver. Yaxshi dam oling. Xo'p. Qo'ygin shu telefoningni. Menga qara. Xo'p, gapir, gapir. Bilasanmi? Shu kunlardachi Jasur umuman ko'rmayman. Kundan kunga o'zgarib ketyapti. Nimadir qilmasak bo'lmaydi shekilli. Juda oshib ketyapti lekin. Ha, to'g'ri aytasan. Nima qilsak bo'lar ekan? Baribir nimadir qilishimiz kerak-da. Ha, to'g'ri. Chunki begonamas-da uyam, sinfdoshimiz. Yaxshilik qilish kerak, bu ham begona emas. Qilib yurgan ishlarini uydagilari bilishadimi? To'xta, rostdan ham oyisi bilarmikan? Bilmadim lekin. Menimcha xabari yo'q. Menimcha bilmasa kerak. Balki etib ko'rarmiz. Etamizmi? Yo'q, qo'yurgan. Oyisi bilasan-ku qanaqaligini. Agar etsang, o'zimizni ayblab tashlaydi. To'g'ri. Bu tarafi ham bor. Mayli. Ha, mayli. Lekin oysa ketishimsa to'g'ri bo'lmaydi. To'g'ri aytasan. Lekin nimadir qilish kerak baribir. Balki unaqa emasdir, oysini borib ko'raylik. Men uni oysini bilaman. Yo, endi eshitganga emas, ko'rganga ishon degan gap bor-u. Ha. Onasidan boshqa birovga ham ayta olmaymiz-ku bu gapni. Ha, to'g'ri. Lekin shundoq ham shuncha gap bo'lib yotibdi. Yaxshi ish bo'lmaydi, lekin oysiga aytsak. Xo'p, lekin hozirgacha yaxshi deb o'ylaysanmi? Bilmadim. Ha, mayli, bir nima qilarmiz. To'g'ri. Ketdik. Ketdik, mayli. Kecha qalay bo'ldi, bolam? Yaxshi aylanib keldingmi, bolam? Ha, rahmat. Puling bormi, bolam? Ha, bor, hozircha. Ha. Faqat sal kamroq qoldi-da. Voy. Ha, puling kam qolgan bo'lsa, ha, mendan so'rab turmadingmi, bolam? O'zim berib turaman-ku. A? Ha, nima bo'ldi, o'g'lim? Buncha pul ishlatish ham shart emas edi. Faqat ko'chanimiz. Foydali ishlarni ham, o'qishni ham o'ylasin. Voy, o'g'il bolani joyi ko'chada-da, bolam. Nimasi yomon ekan? Hali yosh bo'lsa, xohlaganida yashasin. Jonim bolam bu, mehribon bolam bu. Asal bolam. Ha, sizlarga gap uqtirib ham. Ha, bolam. Ha, akangga quloq solma, bolam. O'zi shunaqa bolam. Jonim bolam. Yaxshi o'tirib kelgan bo'lsang bo'ldi. Qancha pul kerak bo'lsa, o'zim beraman senga. Rahmat. Jonim bolam, o'zimni bolam, asal bolam. Voy, Malikayu. Alo. Alo, Durdon? Ha. Hali ketmadingmi? Yo, hali yo'ldaman, endi ketyapman. Ha, men senga bitta gap aytmoqchi edim. Qizlar Jasur haqida har xil gaplarni aytishyapti. To'g'ri aytgan ekansan shekilli. Ha, yo'g'e. Nimani? Oysinikiga borib ko'rsammikin deb o'ylayotdim men. Balki oysa ketishimiz kerak-ku rostdan. Ha, yaxshi bo'lardi lekin. O'shanga oysaga borsammikin deb o'ylayotdim. Nima deysan? Ha, mayli, farqi yo'q, qayerda turibsan? Hozir 20 minutda boraman. Jasur mahallasidaman. Domini pasidaman. Tezroq kelsang, shu yerda kutib turaman. Bo'ldi, xo'p, o'sha yerda kutib tur, hozir boraman. Xo'p, bo'pti, tezroq kelgan. Xo'p, mayli. Bo'pti.
Keldingmi, o'rtoq? Yuvmikin? Ha. Charchamadingmi? Turib qo'ymadimmi? Ha, yo'q, o'tir. Shunaqa qilibman Jasuri anaqa qizlar bilan turgan ekan. Ha, eshitib qoldim. O'shanga o'ylanib turdim. Oysin oldiga boramizmi, yo'qmi? Yaxshi bo'lardi oldiga borsak, lekin oysi nimadir ekan. O'zi o'shanda borishimiz kerak edi. Maktabdan keyin. To'g'ri aytasan. Ikkilangandik. Ketib qolmaganing ham yaxshi bo'pti. Tavakkal. Ko'raveramiz nima bo'lsa ham. Bo'pti, yuringda, kech bo'lmasa kira qolaylik. Ketdik. Yur. Kelinglar qizlar. Nima gap o'zi? Biz Jasurning sinfdoshlarimiz. Ha, bildim. Chiroyli qizlar ekansizlar. Kimni qizisan? Nariga mahallada Rustam akaning qizi. Ha, senchi? Aman, uzoq odamman. Mani oilamni tanimasangiz kerak. Ha, ko'zga juda issiq ko'rinar ekansizlar, chiroyli qizlar ekansizlar. Katta bo'lsanglar, ikkalingni ham o'zim kelin qilaman. Ikkita polvonday o'g'lim bor. Ikkalinga bemalol dugona bo'lib yurasizlar. Ovsin bo'lib. Xolajon, bu nima deganingiz? Biz hali 10-chi sinfda o'qiymiz. Uning ustiga biz boshqa masalada keldik. Xolajon, siz bilan Jasur haqida gaplashib olmoqchi edik. Nima gap? Tinchlikmi? Jasurimga nima qildi? Xullas, Jasur. Haligi xo'sh. Aytmoqchi edikki, ha nima gap, aytinglar? Jasur o'zgarib qolgan. Qana qilib o'zgaradi? Maktabga umuman kelmaydi. Har kuni maktabga boradi, o'zim kuzatib boraman-ku. Kelsa ham juda ham kech keladi. Vazifalarni ham qilmaydi umuman. Ustozlar rosa gapirishyapti. Maktabda ham u haqida juda ham yomon gap tarqalib ketgan. Qanaqa gap tarqaladi? Shunchaki xola aytmoqchi edik. Menga hech narsani aytma. O'zim bilaman. Yomon bolaga qo'shilib qolgan shekilli. Eslaring joydami? Mani o'g'lim hech qanaqa yomon bolalar bilan yurmaydi. Arslondek o'g'limga tuhmat qilishlaringni qara. Boshqa ishlaring yo'qmi senlarni? Yoki hasad qilasizlarmi? Xola, yo'q. Biz Jasurni nimasiga hasad qilamiz? Do'stimiz xolos. Unda nima qilib o'zgaribdi? Qayodan bilaylik biz? Ko'chada ko'p yuribdi. Ha nima qildi endi? Yigit kishining joyi ko'chada-da? Bor, yo'qol ikkalingam. Bu yoqda turqingni ko'rmay, ikkinchi bu yoqqa kelma. Boshimni og'ritma, bor, ket. Bekorga vaqtimni oldilaring. Ana ko'rdingmi tavakkal oxirini? Bilardik-ku, oysiga hech narsani tushuntirib bo'lmasligini. Voy, ketdimikin bular? Ha, onasiga o'xsharkan o'g'li ham. O'g'li alkash chekib yuradi. Onasini oldiga yaxshilik qilish uchun keluvdi. Bekor kimiz o'zi? Ha, shuni ayt. Lekin nimadir qilishimiz kerak. Bunaqasi ham bo'lmaydi. Ha, to'g'ri aytasan. Agar oysi ham shu fikrda bo'lsa, Jasurni biramalab o'zimiz to'g'ri yo'lga qaytarishimiz kerak. Ha, nimadir o'ylab topishimiz shart. Ha, to'g'ri aytasan. Yo'q. Bari. Ha, hozir tezroq ketib qolaylik. Yana o'sha ayol chiqib qolmasidan. Ha. To'g'ri aytasan, tush ketdik. Voy bularni, yosh qizchalarni. Gapirayotgan gapini qarang shunday o'g'limga. Shunday o'g'limga tuhmat qilib ketganini qara. Jasur, boya sinfdoshlaring kelishibdi. Kim, nega, nima kepti?
Malika bilan haligi ismi nima edi? Esimdan chiqdi. Xullas, o'shada. Tinchlikmi, nega kelishibdi? Sen haqingda qanaqadir bo'lmag'ur gaplarni gapirishdi. Hayda vardım. Asablarim buzilib ketdi, ishonmadim. Senga ishonaman, bolam. O'g'lingiz ko'chani bolasi bo'lib qolgan deydi. Ha, xullas kalom, sen haqingda juda yomon gaplar gapirishdi. Hammasini urishib, so'kib hayda vardım. Ha, bolam, sen ularga e'tibor berma. Senga hasad qilishsa kerak-da. O'zi qanaqadir menga yoqmadi, g'alati qizlar ekan. Ovqat yeysanmi, bolam? Jonim bolam, eshityapsanmi? Ha? Ha, nima deysiz, oyi? Ovqat yeysanmi? Ha, yeyman. Ochman, juda ham qornim ochib ketdi. Hozir bolam, o'tirib tur. Hozir o'zim ovqat olib kelaman. Hech nimani bilib qolishmagan bo'lsin-da. Telefon qilcha chiqyaptimi? Hozir. Kechib ketdi. Chaqiryapti. Alo, Jasur, chossam o'rta. Bizanikiga borib dars qilmoqchi edik-ku, kech bo'lib ketdi. Ana chiqyapti. Nam uchun naqa qolib ketding? Qalaysan? Qalaysan? Yaxshimisan? Kecha ham kelmading, qolib ketyapsan-a darslardan. Ha, o'rganaman-da shuni. Bir kunda hammasini o'qish shart emas-ku. Baribir o'qib turish kerak-ku. To'ratotda o'qisang bo'lmaydimi? Bo'pti. Boramizmi unda? Ketdi. Kimikiga boramiz, o'zi malikiga. Xullas, bolalar, mana shu oxirgi imtihon, yaxshilab harakat qilinglar. Hamma uyda ham alohida tayyorgarlik ko'rsin. Men o'zim bitta-bittadan sizlar bilan shug'ullanaman, ishonchni oqlash kerak. Xullas, mana shu oxirgi imtihon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Jasur, keldingmi? Necha kundan beri darsga kelmayapsan. Shuncha mavzudan qolib ketding. O'tirsam bo'ladimi? Mayli, o'tir tez. Harakatingni qil. Xullas, bolalar, davom etamiz. Qalisan, Jasur? Dushanba kuni oxirgi imtihon. Qalisan. Xullas, qizlar. Gaplashmaymiz. Imtihongacha menga to'liq ro'yxat kerak. Nima bo'ldi unga? Kimlar qatnashadi? Bilmadim. Menimcha Oysiga aytganimizdan bilib qoldi shekilli. O'shanga bo'lsa kerak. Agar shunday bo'lsa, o'zi bilan gaplasha olishimiz kerak. Ha, to'g'ri aytasan. Agar tushuntirmasa, biz bilan umuman gaplashmay qo'yadi. Ha, to'g'ri. Bir vaqtini topib gaplashib olamiz. Qizlar, gaplashmaymiz. 4 kun vaqt qolyapti imtihonga. Xo'p. Xullas, bugungi darsimiz tugadi. Hammaga ruxsat. Ketdi. Dushanba kungi imtihonga hamma jiddiy tayyorgarlik ko'rsin. Juda ham kam vaqt qoldi. Xo'p. Sizlardan ishonchim katta. Ertaga gaplashamiz. Ruxsat hammaga. Ketdi. Xo'p. Menga shuningni tashlab olasiz. Nega kechgan edingiz? Gapirmaga. Qatti yuribsan. Turdon. Xo'p. Eng yaxshisi ustozga aytib berish. Balki ustoz tushuntirar. O'zgarib ketyapti bunaqada. Bu menimcha yaxshilikka emas. Menimcha bu yaxshilikka emas. Chunki oyisini ham ko'rdik-ku, ishonmadi. Biz hali kichkinamiz, tushuntira olmaymiz. Agar ustozam ishonmasa, biz yana yolg'onchiga chiqib qolamiz. Ha, to'g'ri. Oysiga aytganimizga shuncha xafa bo'ldi. Oysiga aytganimizga juda ham xafa bo'ldi.
Ustozga aytsak, biz bilan umuman orani ochib yuboradi. Boshqa nimadir o'ylashimiz kerak. Agar xo'p desang, menda zo'r g'oya bor. Nima ekan? Yo'lda tushuntiraman. Qani ketdik, ketdik. Jasur. O'qishlaring yaxshimi? Darslaring qalay bo'lyapti? Yaxshi. Boryapman. Kursini pulini to'lab qo'ydim. Endi qoldirmasan. Xo'p aka, xo'p. Senga gapiryapman, eshityapsanmi? Eshityapman dedim-ku aka. Gapiravering. O'qigin deyman-da uka. Sendan umidim ko'p. Xo'p aka, xo'p. Bitta siz qoluvdingiz, shu gapi yetmagan. Hamma aytayotgan bo'lsa ham, to'g'ri aytyapti-da. Xayolingni to'plab olishing kerak. Endi kichkina bo'lamassan. Xo'p aka, xo'p dedim-ku. O'tirishga ham qo'ymaysiz. Mana hozir ko'ramiz. Lichkasiga yozsa javob qaytaradi. Voy, Jasur? A? Qara, Jasur chakvotdi. Voy. Ana endi rejamiz amalga oshadi. Rasmga. Videoga ham. Endi ko'ramiz. Ustozga tashaymiz buni. Ana. Bo'ldi. Qani ko'rsat. Mana. Va o'xshadimi? Конечно, voy. Bo'ldi. Bu nimasi bo'ldi? Demak, hammasi shuning uchun ekanda. Jasurni birdaniga o'zgarib qo'yganini. Ana endi tushundim. Bunga bir chora topish kerak. Har holda, ustozman, onasi bilan gaplashaman. Ertaga albatta darsdan keyin o'taman. Yo'q, hozir. Hozir boraman. Hozir borganim yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Nigor opa sizmisiz? Ha, men bo'laman. Men o'g'lingiz ustoziman, Jasurni. Aha. Siz bilan bir masalada gaplashgani keldim. Vaqtingiz bormi? Bor vaqtim. Bir daqiqaga. Mayli, hozir chiqaman. Opajon, xullas. Jasur haqida siz bilan jiddiy gaplashmasak bo'lmaydi. Nega? Tinchlikmi? Tinchlik desa ham bo'ladi, tinchlik demasa ham bo'ladi. Xo'sh. Sizga ko'p gapirib o'tirmayman. Shunchaki ko'rsatmoqchiman. Menga mana bu suratlarni tashib yuborishibdi. Xabaringiz bo'lsin deb kelaverdim. Kimdir ko'rgan. Buni kim jo'natibdi? Bilmayman. Noma'lum raqam. Noma'lum raqam. Menimcha biror tanishimiz ko'rib. Lekin bu uyushtirilgan yoki tuhmatga o'xshamaydi.
Haqiqiy suratlar. Uyob-yodan eshitib yurgandim. Ey xudoyim, bu nimasi? Darsga qatnashlari ham yaxshi emas. O'zini tutishi har doim kech keladi. Bir kelib bir kelmayapti. Shuncha xarajat qilyapsizlar. Balki ko'p erkalatib yuborganim uchun shunday bo'ldimikin? Men bunday bo'lishini bilmadim. Baxtiyorjon, men iltimos, kechiring meni. Men o'zim shug'lanaman bu bola bilan. Mendan kechirim so'rash shart emas. 2-3 marta katta o'g'lingiz chaqirdi. Men ustozman. Juda ham katta pul to'layapti. Alohida dars o'tishga ham to'g'ri keladigan vaqt bo'lyapti, lekin umuman kelmaydi. Har birta shogirdim bilan bir kunda 2-3 soat shug'ullanaman. Ko'pchiligi universitetga kirishga tayyor bo'lib turibdi. Hali darsini 4dan 1 qismini ham o'rgangani yo'q. Darsdan tashqari ham tarbiyasiga qarash kerak. Pul to'lab qo'yildi, o'zi borib kiyotdi demaslik kerak. Ha, endi bolam ishondim sizlarga. Sinfdosh qizlaring ham bo'ya kelgandi. Men ishonmasdan bo'ya haydab yuboribman bulan. Ana endi ishondim, Baxtiyorjon. Opa, sizga maslahatim. Yosh bolani qo'liga katta-katta pul bermaslik kerak. Sinfdoshlari, o'rtoqlari, o'qishda o'qiyotgan bolalarning birontasini umuman nazar pisand qilmayapti. Ha, manam kam bo'lmasin debmanda. Adashibman. Opa, endi biror chora ko'rmasak bo'lmaydi. Hattoki meni ham gapimni nazar pisand qilmasdan, yuzing ko'zing demay ancha gaplarni gapirib, anov kun darsga qatnashmasdan ketvordi. Voy, endi nima qilaman? Endi bu yoq o'zidan. Bir akangiz bordir, ukangiz bordir, tog'lari bordir, amakilarni chaqirib gaplashing. Endi ko'cha kuyda o'ziga ham yaxshi emas. Otasi yo'q deb, onasi erkalatib yuborgan degan gap o'ziga ham yaxshi emas. Bo'lmasa men ketdim, shuni aytib qo'yay degandim. Rahmat sizga, Baxtiyorjon. Kechiring bizlarni, shunaqa ish bo'lib qoldi. Siz kimaganingizni bilmasdim. Voy, endi xabarim bor hammasidan. Faqat ehtiyot bo'ling. O'tish paytida hozir. Yana o'zini bu narsa qilib qo'ymasin. Yotig'i bilan tushuntiring, hammasini tushuntiring. Yana meni oldimda xop-xop deb ertaga yana erkalatib yubormang. Men har doim kelishga vaqtim yo'q. Bir ikki marta aytaman, foydasi bo'lmasa keyin aytmayman. Faqat men aytganim etmay qo'yavering. Xop-xop. Ustozim har holda ertaga o'zi yaxshi emas. Men ketdim. Mayli, mayli, yaxshi boring. Rahmat kelganingiz uchun. Voy bolam. Voy, bu nima qilib qo'ydi ya? Voy bolam. Oye. Oye. Menga pul bering. Menga pul bering. Pul bering menga tez. Jasur, bu nima qilganing? Qo'lingdagi nima? Menga pul kerak. Menga tezda pul kerak. Qo'lingdagi nima? Pichoq tasha? Oye. Menga pul kerak. Surosha pul kerak hozir. Qo'lingdagini tasha. Menga pul top bering. Menga pul surosha kerak. Voy bolam. Dori olishim kerak. Iltimos Jasur. Qo'lingdagini tasha bolam. Tasha. Qo'y bolam. Qo'y, bolajonim, iltimos sendan. Hozir beraman pulni. Ke bolam. Hozir doringni olasan o'sha pulinga. Qancha pul kerak bo'lsa beraman. Jonim bolam, ber menga. Qo'lingdagi pichoqni ber bolam. Jasur. Unaqa qilma bolam. Unaqa qilma, qo'lingdagini tasha bolam. Jasur. Voy xudo. Voy xudo, o'tga shukr. Chekan. Astag'firulloh. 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 Ey xudoim. Ey xudo. Ish qilib yaxshilikka bo'lsin. Ah!
Şuna kılıp şuna kıdığın orta. Benim dersten çıkıp gelmem. Az günü kütürüp koydum huzur. Orta ozu seni başka meselede çakırgen edin. Ne var ya? Dinçliğin mi? Keyfetin yok. Hullas bitti bale var. İsmi Server. O şesel darlığa uğralışıp koyan. Günü keçe kuzatıp yürgendik. Sen o kuçilerini bittesige uğralışkenini gördüm. Dostum, belki o kuçilerini koşulup kalmasın de sen bile uçuraşkeni geldim. Çınarlı, zan boladan kaysı biriyken kaysı birini gördün. Haligi barku, futbol oynardı. Ben aytardım ki o yaş oynar ekendi. İsmi Cesur mıydı? Ha ha, Cesur. İsin de mi? Gelip gelip ana uşa. Anam, işancın kamul mu? Ha dostum, ana hoşaydı. Uzum kormagenim diyen başkaydı. Az yine, özgergenle sezgendim. Lekin, önçelik doğru geçip öp getirdi boylama gendim lekin. Kanıkı özgeriş. Bize gayet şinkereyi hammasını. İltimos, umuman hiç nimani yaşırma. Bahtiyor, bir iltimosum var. Bilesen, organ adamlarını suhbeti sır kalış gerek. Ortada qolgani yaxshi. O'zi oxirgi paytlarda o'zgarib qolgan. Darslarga bir kelib bir kelmaydi. Kursdoshlariga bir to'g'ri muomala qilmaydigan bo'lib ketgan o'zi bola. Menga o kuni qanaqadir noma'lum raqamdan qanaqadir rasmdan tashlashibdi, ko'chada chakib o'tiribdi. Tushunmadim, men o'yladim bir kimdir dushmani bordir uni. Demak, yana bizdan tashqari shubhalanayotganlar bor. Balki, men lekin oyisini ogohlantirib qo'ydim. Nima dedi oyisi? Bilmadım, doğrusu tushunmadım ayolga. Uncha ahamiyat ham bermadim. Menimcha oilasida nimadir muammo bormi? Tarbiyasi buzilgan deb o'yladim-da, keyin demay qo'yibordim. Lekin biz shubhalarga qaramasdan aniqlashtirishimiz kerak. Yana biror narsani aniq bilsang, ayt. Endi menda shaxsiy o'zim o'quv markazim. O'quvchilarim bir 7-8 ta unaqa katta maktab bo'lsa-ki, ko'p ma'lumotlar kelsa. Hozircha shu yaxshi o'qmayapti. Bir kelib bir kelmayapti. Xayoli joyda emas. Ko'zlari qizargan. Shunaqa. Do'stim, lekin u bola hali yosh. Server shunaqa yosh bolalarni aralashtiryapti. Qo'lga olishimiz kerak tezroq. Yo'qsa bunaqalar yana ko'payib ketaveradi. Bo'lmasa, men o'zim ularga sezdirmasdan nazoratga olaman. Kirish chiqishini, o'rtoqlarini sekin gapga solib, u bu narsani bilib olaman. Shunaqa qilgan. Faqat o'rtoq endi o'rtamizda qolsin. Agar kimdir bilib qolsa, ularning orasiga kira olmayman. O'zi san ham milisa bo'lishni orzu qilganding yoshligingda. Esingdami? Yaxshi, bo'lmasa men boray. Ertaga qamal-pamal ketib qolib, bu muammo bo'lmasin. Borib, rahmat o'rtoq. Hali san bilan ham bemalol o'tiramiz o'rtoq.
Oye, yana yig'lab o'tiribsizmi? Oye, bo'ldi-da endi. Farzand tarbiyalashda qayerda adashdim ekan? Adashsam ham juda yomon adashdim. Oye, nimaga unaq deyapsiz? Tinchlikmi? Bunchalik o'zgarib ketishingni bilganimda, yuzimga oyoq qo'yishingni bilganimda, hamma narsadan voz kechib ketishingni bilganimda, bunchalik seni erka qilib katta qilmasdim. Oye, xohlagan narsangni xohlagan paytingda muhayyo qildim. Birorta o'rtog'ingdan kam bo'lganing yo'q. Yana nima yetishmaydi senga? Nima qilib bermadim? Nima qildimki sen shunaqa ish qilding? Odamlarni oldida uyalib qoldim. Sen bola kam bo'lmagin deb kecha-yu kunduz ishladim. Musofirchilikda yurdim. Qancha odamlarning xizmatini qildim. Men ko'rgan qiyinchiliklarni ko'rmagin deb nima azoblarni ko'rdim bolam? Shumi endi javobi? Oye. Meni hammani oldida sharmanda qilding. Sendan umidim juda katta edi. O'g'lim o'qisa juda katta odam bo'ladi deb maqtanib yurgan edim. Ertaga menga nimadir bo'lib qolsa, bunaqada qanday eplaysan o'zingni? Shu yurishing yarashyaptimi? Yoqyaptimi? Oye, kechiring. Men unaqa bo'lishini bilmadim. Hammasini boshqacha o'ylagandim. Yana qanaqa o'ylaganding? Shunchaki ko'chadagi bolaga qo'shilib adashib qoldim. Xullas, ko'chani bolasi bo'lsang, zo'r bo'lasan deyishgandi. Shunga qiziqib, shu yo'lga kirib ketdim. Bilsam, ularga pul kerak ekan. Endi tushundim, oyi. Menga zo'r bola emas, yaxshi bola kerak bolam. Yaxshi bo'lsang bo'ldi menga. Oye, so'z beraman, o'zgaraman. Qachon? Men o'zgarib bo'ldim uje. Xatolarim tushunib yetdim. Pushaymon bo'ldim. Kechiring oye. Ko'rasiz oye, hammasi yaxshi bo'ladi. Yoshlik qilib qo'ydim-da. Boshqa yuzingizni umuman yerga qaratmayman. Hech qachon yig'lamaysiz. So'z beraman, ishoning. Eh, bolam. Nima deyishga ham hayronman. Balkim o'zingni kelajagingni o'yla, balki yaxshi bo'lib ketar hammasi. Dadang shunaqa ichib chekib, bizlarni maslahatimiz olmasdan, onasini maslahatini olmasdan, mana shunaqa qilib 40 ga kirmasdan o'lib ketdi. San unaqa bo'lishini xolamayman bolam. Ikkita bola bilan nima kunlar ko'rganimni o'zim bilaman faqat. Ertaga sanam birovni hayotini, birovni qizini barbod qilmagin bolam. Ojon, menga ozgina vaqt bering, hammasini o'zingiz ko'rasiz.
Men bilan faxrlanasiz Oyjon. Nima qilsang ham yuzimni yorug' qilgin bolam. Xo'p onajon. Iltimos senda. Xo'p. Xo'p, xo'p onajon, boshqa umman qaytarilmaydi. So'z beraman, ishoning oyi, boshqa hech qachon qaytarilmaydi. Bor, ovqatingni yegin, men shu yerda bo'laman. Eh, bolama. O'zim xato qildim. Hamma joyda o'zim xato qildim. O'zim erkalatdim. Jabrini ham o'zim tortdim. To'g'ri yo'lga tushganing rost bo'lsin, bolam.